Aholining murojaatlarini o'rganishga qaratilgan sayyor qabul Termiz shahri hokimi O'ktam To'rayev boshchiligida bo'lib o'tdi. Qabulda 200 nafardan ortiq fuqarolar turli masalalardagi muammolari bilan mutasaddilarga murojaat qildi. Tafsilotlar hozirgi lavhada. Viloyat Barkamol avlod bolalar maktabi binosida shahar hokimi O'ktam To'rayev tomonidan fuqarolarning murojaatlarini tinglash va hal etish maqsadida ommaviy sayyor qabul o'tkazildi. Qabulda 227 nafar fuqarolar turli masalalardagi muammolari bilan shahar hokimiga murojaat qildi. Ularning 30 dan ortig'i shu yerning o'zida ijobiy hal etildi. Xususan Termiz shahar Alisher Navoiy mahallasida yashovchi 1-guruh nogironi Isoqjon Abdurahimov joriy yilning dekabr oyida Yaponiya davlatida bo'lib o'tadigan paradyuzdochilar o'rtasidagi Grand Prix va Paris 2024 Paralimpiada musobaqalariga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha sport kiyimi va jihozlarini olishda amaliy yordam so'rab murojaat qildi. Fuqaroning yashash sharoiti va mavjud imkoniyatlari to'g'risida mas'ullardan ma'lumot olingach, murojaat qisqa muddatlarda hal etiladigan bo'ldi. Sporting parasuzda turi bilan shug'ullanaman. Mana bugun shahar hokimimiz, Termiz shahar hokimimiz sayyor qabulida o'z murojaatimni aytdim. Ya'ni shu Jahon chempionatiga ketish uchun moddiy yordam so'ragan edim. Hozir mablag' yetishmaganligi sababli ular meni masalamni ijobiy hal qilib berishdi. Bundan juda ham xursandman. Boshimizga, rahbarimizga kattakon rahmat aytib qolaman. Shuningdek, qabulda fuqarolar tomonidan kelib tushgan imtiyozli uy-joy olish va huquqiy masalalardagi 50 dan ortiq murojaatlarga huquqiy tushuntirishlar berildi. Sayyor qabulda murojaat qilingan qolgan masalalar ijrosi muddat va mablag' talab qilganligi bois qo'shimcha o'rganish va hal etish uchun mas'ullarga yo'naltirib nazoratga olindi. O'g'loy Mingboy va Azimbek Rahmatullayev Zamin Online axborot tahlili dasturi uchun.